Assalamu alaikum, hürmetli talebeler. Bugün biz sizler bilen çalgı icraçiliği fanıda nabattaki ameli maşgulatımızın başlayımız. Bugünkü dersimizin mavzusu musika eserler icraçiliği de badiylikki etibar verip icra kılış. Badiylik, sanatın diğerli barca turları da badiylik düşüncesi mavcut bölü. Kino, tiyatr, haykaltaroşlik, musika, rassomlik sanatıda. Bahogazo barcha san'at turlarida badiiylik tushunchasi keng qo'llaniladi. Badiiylik musiqa sohasiga oid bo'lgan ijodiy mehnat samarasini belgilovchi ichki hissiyotlarning yig'indisidir. Musiqa tilida aytadigan bo'lsak, o'quvchi biror bir asarni ijro qilish chog'ida o'zining ichki kechinmalarini, his-tuyg'ularini ham musiqa orqali ifodalay bilishi. Ya'ni, hurmatli talabalar, o'quvchi ya'ni ijrochi biron bir asarni o'zining cholg'usida ijro qilish mobaynida o'zining ichki kechinmalarini o'sha ijro qiladigan kuyi orqali tinglovchiga yetkaza bilishi bu badiiylik hisoblanadi. Ushbu qobiliyatlarni shakllantirish o'z ichiga bir necha yillarlik yillar mobaynida sarflanadigan mehnatni talab qiladi. Ya'ni o'quvchi badiiylik bilan ijro qilish uchun bir necha yillar mashaqqatli mehnat qilishi, mashqlar qilishi, murakkab asarlarni ijro qilishi va undan keyin badiiylikka erishishi mumkin. Xo'p, bu jarayonga erishishni bir necha bosqichlarga bo'lish mumkin, ya'ni badiiylik bilan ijro qilishga erishishni bir necha bosqichlarga bo'lishimiz mumkin. Birinchi bosqichlar, hurmatli talabalar, sizlardan talab qilinadigan asosiy vazifalardan biri notaga qarab asarni ijro qilish, ya'ni nota o'qish malakalarini shakllantirish, ya'ni notani varaqdan o'qish qobiliyatini shakllantirishlardan talab qilinadi. Hurmatli talabalar, biz bilamizki, musiqa asarlarini ijro qilishda biz asosiy suyanadigan qurolimiz nota hisoblanadi. To'g'ri, ishlaringizda ayrim talabalarda absolyut surh bor, ya'ni eshitgan asarni bir eshitganda chalib ketish imkoniyati bor ularda. Lekin biz aytyapmizki, birinchi dastlabki darslarimizda boshlashimizda biz nota o'qish malakasini shakllantirib, keyin undan keyin kichik asarlar, undan keyin murakkabroq, undan keyin murakkab asarlarga o'tib, undan keyin badiiy asarlarga o'tadigan bo'lsak, ko'zlagan natijaga erishishimiz mumkin. Ya'ni biz musiqa asarlarini ijro qilishda ko'pincha e'tibor berishimiz kerak. Bundan tashqari asarlarni ichiga milliy mumtoz asarlarimizdan ham namunalar ijro qilsak maqsadga muvofiq bo'ladi. Bundan tashqari milliy bezaklar va milliy qochirmalardan foydalanish ijro qilish ko'nikmalarini ham shakllantirishimiz kerak bo'ladi. Qochirim va bezaklar biz yaxshi bilamiz, milliy musiqamizning asosiy bezagi va kolorit hisoblanadi. Ya'ni shu eshitganimizda milliy mumtoz musiqamiz ekanligini bildirib turuvchi xususiyatlarning barchasi milliy bezaklar hisoblanadi. Bugungi darsimiz, hurmatli talabalar, amaliy dars bo'lganligi uchun sizlarga imkoniyat darajasida amaliy tushuntirib berishga harakat qilaman. Ya'ni rubob cholg'u asbobida chalib ijro qilib darsimizni tushuntirib berishga harakat qilaman, hurmatli talabalar. Xo'p, bugun men sizlarga Abduhoshim Ismoil musiqasi bilan tong asarini ijro qilib ko'rsatib beraman va bundagi badiiylik xususiyatlarini, rang-baranglik, milliy musiqa bezaklaridan foydalanib ijro qilishga harakat qilaman. Xo'p, asarimizni sizlarga tanishtiradigan bo'lsam, tong asari 4-4 o'lchovda yozilgan bo'lib, Abduhoshim Ismoilov musiqasi Rifatulla Qosimov notaga olgan va rubobga moslashtirilgan asar hisoblanadi. Xo'p, bu asarimiz ikki qismdan iborat. Birinchi qism va ikkinchi qismdan iborat. Mana ko'rishlaringiz mumkin ikkinchi qismi. Birinchi qismi 4-4 o'lchovda yozilgan. İkinci kısmı 608 ölçüde şoh canlı tempte yazılgan. Birinci kısmı ağır vazmın tempte yazılgan. Xo'p, tong asarını ijro qilib beraman men sizlarga. La minor tonaligida birinci kısmı yazılgan. Thank you.
Asarımızın umumi strukturası şundan ibaret. Bugünkü mavzumuz ham asası, mağzı şundan ibaret edi. Şunun bilen bugünkü dersimiz tamam. Rahmat, selamat böyle.